Tolibon 2012-yili uni otganida bola faol edi. Suiqasddan omon qoldi va dunyoning mashhur insonlari bilan qo'l berib ko'rishadigan xalqaro yulduzga aylandi. Endi esa 23 yashar Malala Yusufzay yoki oddiy Malala ko'rsatuv namoyish etadigan Apple TV bilan bir necha million dollarlik shartnoma imzoladi. Britaniya qirolligi oilasi vakillari va Obamalar ham shunday shartnomalarga egalar. Men ko'p narsalarni yoritaman. Komediya, hujjatli va badiiy filmlar, teledramalar. Men ayol va qizlarning o'zlariga ishonchlarini kuchaytirishni istayman. O'z orzulari tomon intilib, maqsadlari ro'yobini ko'rishlarini xohlayman. Step forward and make the change that they want to see happen. One child. Bir bola, bir o'qituvchi, bir kitob va bir qalam dunyoni o'zgartirishga qodir. Can change the world. Often time when you don't see ko'pincha yoningdagi yelkadosh inson yoki tering rangini esdan chiqarib qo'yib, o'zingga o'zing ishonmay turasan. Mana shu ishni qilish mening qo'limdan kelmaydi deb o'ylaysan. O'ylaymanki, namuna insonlar qancha ko'p bo'lsa, buni ko'rgan boshqalarning ham o'ziga ishonchi ortadi. And the world is in a state of flux. Hozir dunyo juda o'zgaruvchan. Siz o'zingizning teledasturlaringizda buni aks ettira olasizmi? Bu borada siz nekbinmisiz? I am optimistic, but men nekbinman. Ammo reallikni ham inkor etmayman. Adolatsiz narsalar ko'p. Tengsizlik, irqchilik, jinsiga qarab kamsitish. Biz bularni rad eta olmaymiz. Lekin biz bularni o'zgartira olamiz degan qarashda nekbinman. Qarashim ijobiyligi sababi tarixga ham borib taqaladi. Odamlar turib bera olganlari uchun ham o'zgarishlarga erishganlar. Keling, shu o'zgarishlarni biz kelajak avlod va o'zimiz uchun yasaylik. Malala Nobel bilan mukofotlangan eng yosh inson. U tinchlik uchun xalqaro kurashchi va o'zgalarga o'rnak timsolga aylandi. Xayriya, kitob klubi, sotsial mediadagi faoliyati va mana endi yangi teleshartnoma shundan dalolat beradiki, hozirgi dunyoda sizni kim deb bilishlari emas, necha million odam bilishi muhim.